Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Farg'ona davlat universiteti zootexnika fakulteti tuproqshunoslik kafedrasi katta o'qituvchisi Abduhakim va Husnidaxon Abdullayevni bo'laman. Bugun biz sizlar bilan tuproq fizikasi fanidan mexanik tarkibiga ko'ra tuproqlarni tasniflash, o'rganish va aniqlash usullari ma'ruza mashg'ulotini ko'rib chiqamiz. Ushbu ma'ruza mashg'ulotimizni quyidagi rejalarga bo'lib oldik. Yani birincisi tuproqning mexanik tarkibi, ikkinchisi tuproqning mexanik tarkibiga ko'ra tasniflash, uchinchisi tuproq namunalarini mexanik va mikroagregat tarkibi tahliliga tayyorlash usullari. Tuproqning qattiq qismi, ya'ni mineralogik, mexanik va agregat tarkibini o'rganishda dala yoki laboratoriya sharoitida ularni tahlil qilish juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Tuproqni paydo qiluvchi omillar, ya'ni nurash qobig'ining ustki qismidagi ona jinsni murakkab jarayonlar, ya'ni tuproq paydo qiluvchi omillar, iqlim, relyef, vaqt, tiriklik omili, antropogen omillar ta'sirida mexanik, kimyoviy va biologik nurashlar mahsuli hisoblanadi. Bunday jarayonlar natijasida hosil bo'lgan tuproqlarning qattiq qismi har xil katta kichiklikdagi va har xil shakldagi mineral va tog' jinslarining bo'lakchalaridan tortib kolloid zarracha deb ataluvchi mayda zarrachalarni o'z ichiga oladi. Demak, nurash tufayli hosil bo'lgan tog' jinslari hamda minerallarning ayrim zarrachalari mexanik elementlar deb ataladi. Mexanik elementlar bizga ma'lumki, nurash mahsuli bo'lgan birlamchi hamda ikkilamchi minerallardan iborat. Tuproq fizikasi adabiyotlarida mexanik elementlarni 10 ga yaqin ta'rifi bo'lib, akademik Gedroys ayrim mexanik elementlarni mikro, ultra hamda mikro kristallarga kiritgan. Tulin, Antipov, Karataevlar esa ushbu mexanik elementlar ayrim kimyoviy bog'liqlikda bo'ladi deb aytib o'tishgan. Ushbu yuqoridagi ta'riflarni Rode esa mexanik elementlar kristal panjaraga ega bo'lgan zarrachalar deb majburiy o'zgartirishlarni kiritadi. Lekin Rodeni ta'rifiga tanqidiy nazar bilan qaraydigan bo'lsak, barcha mexanik zarrachalar kristal panjaraga emas, balki kimyoviy tarkibiga ko'ra amorf holda ham bo'lishi mumkin. Demak, ushbu mexanik elementlarimizning kimyoviy tarkibiga ko'ra ularni o'zaro bog'liqlikda, demak, tuproq tarkibida mikroagregatlarni hamda agregatlarni hosil qiladi. Akademik Gedroys taklifiga ko'ra 0,25 mm'dan kichik bo'lgan bo'lakchalarni mikroagregatlarga, 0,125 mm'dan katta bo'lgan bo'lakchalarni makroagregatlar deb atash shartli qabul qilingan. Demak, tuproqlarimizning mexanik elementlarini yalpi kimyoviy tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, Rijev, Toshquziyevlarning sug'oriladigan tipik bo'z tuproqlarda 0,27 santimetrlik haydalma qatlamda mexanik elementlarning kimyoviy tarkibi quyidagi jadvalda keltirilgan. Ya'ni maydalanmagan tuproqlarimizda kremniy 69,8%, mayda qum zarrachalari 81,24%, yirik, o'rta hamda mayda chang zarrachalarimiz
Demek 79 bütün 19, 73 bütün 108 hem de 65 bütün 156 faizlerini təşkil kılarken. Demek quyidagi cadvalda biz mexanik elementlerimizin kimyovi tarkibini görüşümüz mümkün. Mexanik elementlerimizin tasniflashda bir qancha olimlarimiz o'zini tasnifini ishlab chiqqan bo'lib, Sibirsev tasnifiga ko'ra bu o'tgan asrning birinchi choragi davrlariga to'g'ri kelib, u tasnifni ikki bo'lakka bo'lgan. Ya'ni fizik loy hamda fizik qumga zarrachalarni bo'lib, fizik loy 0.1 mm'dan kichik bo'lgan zarrachalar, fizik qum esa 0.1 mm'dan katta bo'lgan zarrachalarni ajratadi. Hamda ushbu tasnifni keltiradi. Sibirsevning tasnifi o'zini soddaligi bilan ajralib turadi. Lekin ularni guruhlashda noaniqliklar bo'lganligi uchun ushbu tasnif qabul qilinmadi. Tuproqning mexanik elementlarini katta kichikligiga qarab, demak, bir qancha olimlarimiz o'zlarini tasnifini keltirgan. Ya'ni Shene 1867-yilda, 1881-yilda Lorenz, 1886-yilda Asboran, 1886-yilda Dakuchayev, 1889-yilda Fadeyev, 1893-yilda Williams hamda 1903-yillarda Sabanin o'zlarini mexanik elementlar tasnifini beradi. Ushbu jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, barcha mualliflarning mexanik elementlarini ajratishda birinchi guruhdagi mexanik element zarrachalari, demak, bir xil atama bilan ifodalangan. Ya'ni toshlik guruhi bilan ajratilgan. Qolgan qismlari, qolgan guruhlar esa atalish jihatdan bir-biridan farq qiladi. Ushbu tasniflardan keyin 1937-yilda Kaczynski tuproq mexanik elementlarni demak 4ta guruhga bo'lib ajratadi. Hamda ushbu guruhlarni yanada 1957-yilga qadar mukammallashtirib, to'liq variantini ishlab chiqadi. Axotin tasnifiga e'tibor beradigan bo'lsak, Axotin mexanik elementlar guruhini asosan 3ta guruhga bo'lib, bu guruh mexanik elementlar tasnifi asosan qurilish sohasida keng foydalanadi. Agronomik jihatdan tuproqlarni unumdorligini oshirishda ushbu guruh ajratilgan tasnif, demak, o'zini oqlay olmaydi. Ushbu rasmimizda ko'rinib turibdiki, tuproqlarimizning mexanik element zarrachalari turli xil ko'rinishda, ya'ni diametr o'lchamda berilgan. Demak, tuprog'imiz tarkibida organik modda, il zarrachalari, chang zarrachalari, qum zarrachalari demak aks etgan. Tuproqlarimizning mexanik tarkibiga ko'ra tasnifini Kaczynski tuproqlarning iqlim sharoitidan kelib chiqib 3ta guruhga bo'lgan. Ya'ni podzonlashgan, cho'l zonasidagi qizil va sariq tuproqlar hamda sho'rtoplar va kuchli sho'rxokli tuproqlarni ajratgan. Fizik loy miqdori, ya'ni 0.1 mm'dan kichik bo'lgan tuproqlarimizni, demak, quyidagi ko'rsatkichlarda fizik qum miqdori, demak, 0.1 mm'dan katta bo'lgan zarrachalarni quyidagi ko'rsatkichlarda berib, mexanik tarkibiga ko'ra tuproqlarimizni quyidagicha nomlagan. Shuningdek, Kaczynski skeletli tuproqlarda tasniflashda ularning toshlilik darajasini ham ko'rsatib o'tishni e'tirof etgan. Ya'ni ushbu jadvalimizda Kaczynski bo'yicha tuproqlarning toshlilik darajasi keltirilgan. Demak, toshchalar 3 mm'dan yuqori bo'lgan zarrachalar hisoblanadi. Ya'ni bu yerda foiz hisobida berilgan. Toshlilik darajasiga ko'ra, demak, 0.5%'dan kichik bo'lgan zarralar toshsiz guruhga, 0.5%'gacha bo'lganlar kam toshlilik darajasiga, demak, 5%'dan 10%'gacha bo'lganlar o'rtacha hamda 10%'dan yuqori bo'lganlar sertosh toshlilik darajasiga ega bo'ladi.
Hozirda mamlakatimizda O'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti tomonidan mexanik elementlarni tasnifi ishlab chiqilgan hamda Kaczynski tasnifi bo'yicha mexanik elementlar jadvali keltirilgan. O'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti tasnifiga ko'ra mexanik tarkibiga ko'ra tuproqlarning nomlanishi soz, og'ir qumoq, o'rta qumoq, yengil qumoq, qumloq hamda qum nomlari bilan ajratilgan. Kaczynski tasnifiga ko'ra mexanik tarkib og'ir soz, o'rta soz, yengil soz, og'ir qumoq, o'rta qumoq, yengil qumoq, qumloq, yopishqoq qum hamda sochilma qum nomlari bilan ajratilgan. Ushbu nomlanish, demak, quyidagi ko'rsatkichlar bilan bir-biridan o'zaro farq qiladi. Shuningdek, chet el mamlakatlarida Ferri uchburchagi misolida tuproqlarning mexanik elementi tasnifi keltirilgan. Ushbu jadvalda ko'radigan bo'lsak, Ferri uchburchagi ko'rsatilgan bo'lib, u Ferri uchburchagida, demak, qum, loy hamda il zarrachalarini ko'rsatkichlari keltirilgan. Ushbu ko'rsatkichdan foydalanishda, demak, bizga ma'lum bir mexanik elementning foiz miqdori berilgan bo'lsa, misol uchun 20% deb oladigan bo'lsak, loy miqdorini unga biz parallel ravishda, demak, chiziq o'tkazamiz. Hamda qumni bizda aniqlik darajasi 60% bo'ladigan bo'lsa, biz u 60% ni belgilab, unga parallel ravishda, demak, chiziq o'tkazamiz. Demak, ikkala zarrachalarni o'zaro kesishgan joyda tuproqimizning mexanik tarkibini, demak, nomlashimiz mumkin ekan. Tuproqlarimizning mexanik element tarkibini biz laboratoriya sharoitida aniqlaganimizda quyidagi usullardan foydalanamiz. Ya'ni namuna olinadigan elakchalarning diametri millimetr hisobida, ya'ni xalqaro B usuli, ya'ni 2 millimetrli zarrachalarimizni tahlil uchun olamiz. Tahlil uchun olingan tuproq 10-15 grammni kimyoviy ta'sir natijasida amoniy gidroksid eritmasidan foydalanamiz. Hamda mexanik va termik ishlashda tuproq namunasini 24 soat davomida 200 santimetr kub distillangan suvda bo'ktirish yo'li bilan hamda 2 soat davomida qaynatish yo'li bilan ushbu mexanik zarrachalarimizni, demak, aniqlaymiz. Keyingisi astrap metodi bo'lib, 15 3 1 mm'li elakchalar to'plamidan 20-30 gram tuproq olib, unga kimyoviy ta'sirlarsiz, demak, tuproq namunasini tahlil qilamiz. Keyingi metodimiz, ya'ni keyingi usulimiz Kaczynski metodi bo'lib, 1 mm'li zarrachalardan 10-30 gram olib, ularga ham hech qanday kimyoviy moddalar ta'sirisiz, demak, tuproqlarimizning mexanik tarkibini aniqlaymiz. Mexanik tahlil usullariga keladigan bo'lsak, biz mexanik tahlil usullarini, demak, tarkibini aniqlashda asosan 3ta ko'rsatkichdan foydalanamiz. Ya'ni tuproq namunasini kimyoviy moddalar ishtirokisiz tahlilga tayyorlash, tuproq namunasini kimyoviy moddalar bilan tahlilga tayyorlash hamda tuproqni tashkil etuvchi mexanik elementlarni bir-biridan ajratish usullaridan foydalanamiz. Demak, dala hamda laboratoriya sharoitida biz tuproqlarimizning mexanik elementini aniqlaganimizda eng sodda usul, ya'ni loy halqachalari usulidan keyin foydalanamiz. Ya'ni bu yerda rasmda ko'rinib turibdiki, birinchi rasmimizda, demak, asosan qumdan iborat bo'ladi. Ikkinchisi rasmimizda ushbu tuproqlarimiz mexanik elementi, demak, qumloq bo'ladi. Uchinchisi yengil qumoq, to'rtinchisi o'rta qumoq hamda beshinchisi og'ir qumoq bo'lib, eng oxiringi, demak, tuproqimizning mexanik tarkibi soz iborat bo'ladi. Laboratoriya sharoitida mexanik elementlarimizni tahlilga tayyorlashda bizga elash usuli mavjud bo'lib, biz turli xil o'lchamdagi elakchalarimizni ketma-ket ko'rinishda qo'yib, tuproqlarimizni mexanik element zarrachalarini, demak, elash usuli orqali aniqlaymiz.
Keyingi usulimiz tuproqlarning mexanik tarkibini havo oqimida aniqlash bo'lib, buni 1907-yilda Keshmen tomonidan kiritilgan bo'lib, o'rganilgan bo'lib, ushbu rasmda demak aks ettirilgan. Ushbu rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, Keshmen asbobi demak 5ta kolbadan iborat bo'lib, ularni demak 13.5 litr, 2.9 litr, 3.4, 5.4 hamda 5 litrlik konusman kolbalar olingan. Ushbu rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, demak havo oqimida aniqlashyapmiz. Ya'ni eng katta birinchi idishimizga havo orqali demak ta'sir ettirish natijasida tuproq zarrachalarimizni aniqlaymiz. Keyingi usulimiz Nebel usuli bo'lib, bu usulda demak 4ta noksimon shisha bir-birlariga ulanib, ularni suv muhitida demak suspenziya holida aniqlaymiz. Bunda jami 4 litr hajmdagi idishlar kerak bo'lib, ularga demak suv berish jarayoni orqali tuproqlarimizning mexanik element tarkibi aniqlanadi. Bu tahlil davomida 9 litr suv 40 minut davomida o'tishi lozim bo'ladi. Keyingi metodimiz, ya'ni keyingi usulimiz tuproqlarni suspenziya holida, demak, silindr yordamida aniqlash usuli bo'lib, bunda mexanik elementlarimizning cho'kish tezligiga qaratilgan usul hisoblanadi. Demak, tuproqlarimizning mexanik elementlarini dala sharoitida ularni o'rganish, oldini olish hamda tahlilga tayyorlash tuproq unumdorligini oshirishda hamda strukturasini belgilovchi ko'rsatkich hisoblanadi. Dala sharoitida demak turli xil omillar ta'sirida tuproqlarimizning mexanik zarrachalariga demak salbiy jarayonlar ham ta'sir etish kuzatishimiz mumkin. Tuproqlarimizning mexanik tarkibini yaxshilash, tuproqlarimizning unumdorligini oshirish hamda samaradorligini ta'minlash maqsadida biz tuproqlarimizda sidratlar, kompost, o'g'it, go'ng berishimiz hamda mulchalash ishlarini olib borishimiz mexanik zarrachalarimizni demak tarkibini yaxshilashini ko'rishimiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.